Hammaga xayrli kun. Samarqand uylari YouTube kanali obunachilari. Bugungi ko'rsatmoqchi bo'lgan uyimiz 3 xonalik, 65 metr kvadrat. Narxini oxirida aytib o'taman. Ko'rib turganingiz kiraverish eshigimiz. Mana shunday chiroyli mebellar qilingan. Aboylari yangi, hali hech kim yashamagan uyimizda. Ko'rib turganingizdek, sanuzellar alohida qilingan. Keyingisi yuvinish xonasi. Hamma mebel jihozlari bor. Uyimiz full remontda bitgan. Kirib yashashga tayyor. Bu yoqqa kirganimizda oynalik mebellari, bu yoqda bitta detskiy xonasi qilingan, gilamlari, chiroyli aboylari, lyustralari taqilgan. Kamchiliklaridan mana shu yerda oyna yo'q. Oynalarni qo'yib olamiz, hurmatli obunachilar. Bu yoqda ham shunaqa. Xo'p, bu xonamiz kattalar yotoqxonasi. Bitta mana shu xonamiz gulxoy tushib qolgan, chunki derazasi cheres mehmonxona tushadi. Mebel texnikalari hamma narsasi bor, ataplenalar qilingan, televizor, lustra, spalnisi tayyor. Buni nimaga bunday qilib qo'yganini to'g'risi tushunmadim. Bilganlar kommentariyaga yozib yuboramiz. Xo'p, keyingi xonamiz mehmonxona. Televizorlari bor. Xo'p, shkaflari qilingan, lustra, gilam, parda hamma narsasi tayyor. Kirib yashash kerak bo'ldi. Eslatib o'taman, 65 metr kvadrat. Xo'p, keyingi xonamiz ayollarimizning sevimli xonasi, bu oshxona. Ko'rib turganingizdek, o'ziga yarashib turadigan qandillari, lustralari bilan patologga yaqin qilib, patologgacha qilinmabdi, yaqin qilib jihozlari qilingan. Xo'p, texnikalarimizdan muzlatgichimiz bor, kir mashinamiz bor, rakvinalar qo'yilgan, gaz plita, vetishka, hamma narsasi tayyor, ulanmabdi hali. Hamma narsasi tayyor. Uyimizning isitish tizimlari adashmasam mana do'q konturni katyol qilingan, ataplenalar qo'yilgan. Xo'p, bu uyimizni manzilini tushuntirib o'taman. Rudakiy ko'chasi, Ikar, mo'ljal Ikar bo'ladi yoki Verland City'ning yonidagi. Kirganda 9 etajlik domning 4-etajda bo'lyapti. 65 metr kvadrat. Narxi 62 ming. Yana savdosi bor. Kelinglar, ko'ringlar, yoqsa egasi bilan savdolashib, baraka qilishlaringiz mumkin. Qo'llab-quvvatlashda davom etinglar. Rahmat hammaga.